Assalamu alaykum aziz dostlar, aziz muhlisler. Mana biz hazır Amudaryo aldı turmuz. Bir yere anca nima? Hazır ben yangi telefonda efirge çıkıp oturman aziz dostlar. Hammalarınız şu vaktiyiz. Hayırlı olsun. Ben hazır anca urundum jonli o'yinda, jonli efirga. Juda bir qiyinchilik bilan chiqdim da mana hozir ham qiyinchilik bilan ulandim hozir jonli efirga. Mana hammalaringizga yana ham bir bora assalomu alaykum. Avvalda men mana shu jonliga chiqdimmi, chiqolmadimmi bilolmadim. Mana Amudaryo do'stlardan Amudaryoni ko'rsating hozir kundagi holati qanaqa Amudaryo deb bizdan so'rashdi. Mana Amudaryoni holati shu do'stlar. Istaymanki hammalaringiz sog' salomat bo'lsangizlar deb Allohdan umid qilaman. Mana bu O'zbekiston. Bilmadim bu yerdan qanaqadir. Meni ovozim boryaptimi do'stlar? Hammalaringizdan shuni istab qolardik. Ovoz boryaptimikin? Meni ovozim tuzuk shaklda boradimikin? Aziz do'stlar, eshitayotgan bo'lsangiz, ovozimni qanaqaligini aytib yuborsangizlar. Mana bu yerda qanaqadir shovqinlar eshitilib turibdi. Bilmadim, bayram bormi? Termiz, mana shu Afg'onistonga yaqin joy, Termiz, mana shu yerda bayram bormi? Bilmadim qanaqadir. Bizlar hattoki namoz o'qib o'tirgan paytda ham o'sha yerda sozu surut ovozlari eshitilib turibdi. Juda qattiq keladi bizga. Assalomu alaykum Muxtor aka, yaxshimisiz, yaxshi yuribsizmi? Hop. Amudaryoni bugungi kundagi holati aziz do'stlar, aziz muxlislar. Biz mana shu bitta narsa bo'yicha murojaat qilgandik. Karta bo'yicha shu haqida kimdir bizga shu karta bo'yicha yordam bersalar. Amudaryoni ko'rsatib nima qilasiz? Ha, endi bitta do'stimiz iltimos qilib qoldida, o'shaning uchun Amudaryoni ko'rsatay dedim-da. Mana Amudaryoni holati. Hop. Mana bu hozir men o'zimni ko'rsatayotgan paytda bilmadim ovoz qanaqa shaklda boradi. Shu ovoz past shaklda boradi-da o'zimni ko'rsatayotgan paytimda. O'shaning uchun ham aziz do'stlar, ovozini mana hozirgi paytdagisini ham bir yozib yuborsanglar, ovoz qanaqa bo'lyapti. Aziz do'stlar, mana shu karta bo'yicha men sizlarga juda ko'p murojaat qildim, hech kimdan bir nima javob ololmadim. Bitta do'stimiz o'sha karta bo'yicha yordam beramiz degandi. Bizda bo'lsa mana shu karta qo'yinglar, karta qo'yinglar deyaptilar, lekin karta yo'qda do'stlar. Hozirgi kunda karta bizda yo'q. Oldingi do'stimiz Tojikistonlik bitta do'stimiz bor-da, u karta yopib qo'ydi. Bilmadim, qo'rqish bor ekanmi, bu pul qayerdan kelyapti, qayoqqa ketyapti deb, o'shaning uchun qo'rqdi va kartani
qo'ydi. Kartani men nima qila olmayman dedi. O'shachi karta vaqt yopilib ketdi do'stlar. Kartani o'sha zahotiyoq yopib yubordi. Keyin mana shunaqa bo'lib qoldi dedi. Men shu yordam beramiz degan do'stlarga. Mana shu bizda karta yo'q hozirgi kunda. O'shaning uchun ham shu karta bo'yicha kimdir agar yordam beradigan bo'lsa, biz bilan bog'lansin. Telefon raqamlarimizni ham yozib qo'yamiz. Men bitta kommentariyada shuni yozgan edim. Shu karta bo'yicha. Bundan tashqari ham aziz do'stlar, men murojaat qilgandim. Agar imkoniyat bo'lsa, mana shu reklama beringlar bo'lgancha. Endi meni ko'rsatuvlarim bunday sifatga ega emas. Sifatga ega bo'lmasa ham ozgina bir nima deydi, meni shu oldinga ketishim uchun shu ham nima deydi, nimaki mana shu sabab men yurimmanda mana shuni izida. Xo'p. Ha. Shuni ketida yurimman aziz do'stlar, aziz muxlislar. Nimaki mana shu men davom etishim uchun ana shu bo'yicha kimdir reklama beradi, bir oddiy nima bo'lganda ham juda yaxshi bo'lardi bir reklama bersanglar. Nimaki meni shu blogerlikni davom ettirishim uchun bu nihoyatda zarurat. Mana shu daromad YouTube'dan menga umuman tushmayaptida, umuman daromad yo'q. Nimaki Rossiya mana shu nima deydi, YouTube nima mana shu uchun umuman daromad bermas ekan, uni masalan O'zbekiston bo'lsin, Qozog'iston, Qirg'iziston hammasilar ham bo'lsin, ularga Rossiyaning nimasiga ketgani uchun ular daromad nima qilisha olmaydida. Daromad ola olmayman u yerda, masalan YouTube orqali daromad yo'q. O'shaning uchun do'stlar, shu reklama sizlardan iltimos qilib qolardik, reklama berishinglarni. Reklama berishga qo'rqadi og'a bizni mahsulotlarni. Ha, u ham to'g'ri, lekin nimaki men Afg'onistonda turib nima qilib o'tirman. O'shaning uchun juda bir shu siyosat qurib ketsin. Bu siyosat shunday bir yomon narsa bo'ldiki, hammani bir-biridan ajratib qo'ydi. Mana shu ko'plab do'stlarimiz nima qiladi? Biz qo'rqamiz, unaqa bunaqa deb telefon qilishadi-da. O'shaning uchun hammasi shu siyosat. Shu siyosatni bir nima deydi, qurib ketsin. Hammani bir-biridan ajratib yubordi. Hattoki mana shu mana shu ikki qirg'o daryoni oldida turibmiz. Mana shu yerda qiz berib qiz olishgan bog'larimiz. Mana shu yerda qiz berib qiz olganlar. O'rtada askar bo'lmagan. Bugungi kunda bo'lsa mana chegara degan bitta narsa bor. Na o'ta olamiz, na ular bir tomonga kela oladilar. Shunaqa bir qiyinchilikda ikki musulmon bir-biridan ajralib turishibdi. Biz ham borgimiz keladi. U yoqdagilar ham albatta bu yoqqa kelgisi keladigan bo'lsa kerak. Biz ham borsak, ular ham kelsa, davlatlar qani shu bir siyosat degan shu chegara degan narsani olib tashlasalar, bir-birovni bordi keldini qilib, mana bu yerda do'stlarimiz kommentariyada ham yozyapti. To'g'ri. Do'stlarimizning kommentariyalaridan yozilyapti. Bu yerdagi do'stlar reklama berishga qo'rqadi yo nima qiladi, qo'rqadilar deyapti. O'shaning uchun ham do'stlar chora yo'q, unda nima qilamiz? Iloji bo'lgancha harakatdaman. Men Afg'onistonga boraman. Og'a, hali inshaalloh albatta qana bir yo'llar ochildi. Mana yaqinda
Bitta do'stimiz aytib qoldi, mana shu termiz, mana Afg'oniston, O'zbekiston bozori ochilar ekan. O'shanga beviza borish imkoniyati bor ekan bizlarda ham inshaalloh. O'sha ochilarmikin deb o'tiribman. U yerdagi do'stlarni albatta borib ko'rish imkoniyati men uchun yaxshiroq bo'ladi inshaalloh. Albatta o'sha hozirgi kunda viza masalasi ham qiyin. Umuman mana O'zbekistonga bormoqchi bo'lgan do'stlarimizda viza umuman juda yuqorida qimmat deyishyapti. Hattoki 5000 dollar deyaptilar. Keyin u yerdagilar bilmadim Afg'onistonga Afg'onistonni vizasi bu yerga beriladimi, bermaydimi? U yoqda uni ham bilmaymiz. Inshaalloh mana shu boshliqlar albatta gapirishib albatta tezroq shu bordi keldini boshlab olsalar, u yerdagi do'stlarni biz ham ko'rsak, bir jonli ko'rsak, endi bir-birimizni endi meni ko'rayotgan bo'lsanglar kerak, albatta jonli ham ko'rishlikni Allohni o'zi nasib qilsin inshaalloh. Afg'on qo'y bozoriga borib narxlarni biling inshaalloh. Albatta aka suvni muxtor akani bilmadim, kommentariyalar o'tib ketdi, nima deb yozganlarni ham bilmay qoldim. Xo'p, men albatta kommentariyalar bu yerda do'stlar o'tib ketyapti, men albatta mana kommentariyalarni Afg'on qo'y bozoriga borib narxlarni bilib olaman inshaalloh. Albatta assalomu alaykum Mahriddin. Vaalaykum assalom aka, suvni sotqi qancha qanchalikmikin Muxtor aka? Men albatta ko'rib. Assalomu alaykum Gulmuhammad aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz do'stim, yaxshi yursizmi? Xo'p, daryoni ishi bo'ldimi? Daryo inshaalloh ishlanadi. Daryo u yoqda birinchi bosqichi yakuniga yetib, dunyo bo'ylab afg'on qo'ylarni yerdan olib o'ssa bo'ladimi? Bilmadim, lekin u do'stlar u bo'yicha hali ma'lumotga ega emas. Ko'rish videolarini chiqaring inshaalloh. Kurash videolarini chiqaring debdi. Albatta uni chiqaramiz. Bor. Mana yordam videolari ham bor aziz do'stlar. Ramazon, qazo, assalomu alaykum, va alaykum assalom. Ko'p chiqmay qoldingiz. Men borman do'stlar. Ko'p paytdan beri mana shunaqa jonli efirga chiqqanim yo'q edi. Do'stlar, mana bir xil ishlar ham topilib qoldi, undan keyin mana yaqinlarimizdan bitta vafot qilib qoldi. O'sha bilan mashg'ullanib qoldik-da. Qo'shtepa kanali nima bo'ldi? Qo'shtepa kanali birinchi bosqichi o'z yakuniga yetib, endi ikkinchi bosqichiga o'tiladi. Ikkinchi bosqich ham hamma narsasi olinib chiqildi. Inshaalloh tez orada ishga boshlanib, ikkinchi bosqich ham tezlikda o'z yakuniga yetadi deyaptilar. Mashaalloh. Xo'p. Afg'on birodarlarimizga salom ayting inshaalloh. Albatta do'stim Sherzod Shuhratov dunyo bo'ylab Afg'ondan uylanmanda. Inshaalloh ilohim oxirga yetmasin. Nima debdi? Shu Qo'shtepani aytgan bo'lsa kerak albatta. O'zbegim. Endi do'stim nima deyishimiz mumkin? Men bu haqida biror narsa deya olmayman. U har kimni o'ziga, fikrlar o'ziga havola. Afg'onistonga sayohatga borsak bo'ladimi? Inshaalloh men shu haqida aytayapman Muhriddin. Mana shu aytdim-ku. Qani edi bir o'rtada askar bo'lmay bir-birimizdan qiz olib qiz berib shunday bir daryoni u qirg'og'ida bu qirg'og'ida bir-birimizni chaqirib tursak qani edi. Lekin iloji yo'q, mana shu siyosat bir-birimizdan ajratib o'tiribdi. Inshaalloh albatta bu ham yaxshi bo'lib qoladi. Mana inshaalloh boshliqlarimiz bir-birovlar bilan inshaalloh aloqada gaplashib yopdilar. Tez orada bordi keldi bo'lsa kerak deyman inshaalloh. Xo'p, yana ham kommentariyalarda
kimdir bitta komentariya yozdi, lekin unga fikrim bo'lmay qoldi, bilmadim salbiy fikr deydimi. Juzlar bormi Afg'onistonda? Juzlar bormi? U nima degani bu? Men tushunmadim do'stim. Afg'oniston uylanaman, yordam bering. İnşallah keling do'stim, albatta. Akmal Qashqadaryodan salom. Salomat bo'ling. U yerdagi do'stlarimizga ham, musulmon birodarlarimizga ham sizga salom ayting. Do'stlar, Qashqadaryo endi asrlar bozorda qiymati har ne bo'lsa ham inshaalloh. Afg'onistonda o'zbeklarga qanday munosabatda? Albatta yaxshi munosabatda. Hech kim bu yerda, do'stlar, shuni aytib o'tishimiz kerakki, bu yerda endi bizda bir taassub deydida, taassub bir birovni ajratish. Masalan, yo o'zbek, yo mana bu hazora, yo bu pashtun, yo bu turkman degan unaqa narsa yo'q, do'stlar. Albatta bu narsa umuman yo'qolib ketdi. Hech kim yo bu o'zbek, yo bu pashtun unaqa narsalarni umuman yo'qotib yubordilar. Hamma bir birodar, nimaki bir birodarmizda. Unaqa narsa yo'q. Yo u pashtun, yo u nima deb bir birovni ajratishmaydi. Hamma bir nimada. Shuni ham aytib o'tishimiz kerak, do'stlar. Mana hozir kunda nima deydi? Davlat ishida mana ko'proq pashtunlar oldi, yo unaqa bunaqa deb aytishyapti. Unaqa emas, do'stlar. Hamma masalan va o'zbekdan ham ishlayotganlar ko'p davlat ishida, katta-katta mansablarda. Undan keyin turkmanlardan ham ishlayotganlar bor. Keyin tojiklardan ham, hammasidan bor. Hamma birlikda hozir. Birlikda. Salom Samarqanddan Anvar, İzzat, salomat bo'ling. Bizdan ham salom aytib qo'ying. Do'stlar, assalomu asal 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 ara sandamiz. Asallari boqayotgan odamlar ham bor. Do'stlar, taassub. Mana shu taassublik bizda yo'qoldi hozirgi kunda. Umuman taassublikka yo'l qo'yilmadi. Kimdir kim shunaqa yo'l qo'yilib nima qiladigan bo'lsa, u albatta jazosini olishi mumkin. Xo'p. Dinimiz millatchilikdan qaytardi. Afarin. Ha, shunaqa. Hozirgi kunda mana shunaqa millatchilik yo'q ortada. Millatchilikni shu nimaga bir millatchilik qilishimiz kerak? Chunki bir u ham musulmon, bu ham musulmon, musulmon musulmoni birodari-ku. Nimaga bir-birimizni ajratishimiz kerak? Masalan, o'zbek bo'ladimi, qozoq bo'ladimi, tojik, qaysi millatdan tashqari shu musulmon bo'lsa, hammasi bizni bir birodarimiz, bir xalqmiz, bir birodarimiz. Buni ajratish nihoyatda bir katta gunoh. O'shaning uchun, do'stlar, bir-birimizga hech qachon farq bermasligimiz kerak. U yerdagi masalan o'zbek qavmlarimiz bor, qozoq qavmlarimiz bor, qirg'iz, tojik bizlardan ancha uzoqda. Ular bizlar ularni inshaalloh yaqindan borib ko'rishlikni Alloh nasib Allohni o'zi nasib ro'zi aylasin, chunki juda ham borg'imiz, ko'rgimiz keladida u yoqlarni ham. Mana shu do'stlar, ba'zi birovlari biz ham borg'imiz keladi deb yozishadi kommentariyada, yo alohida ham chiqishadi. Men Afg'onistonga qanday borsam bo'larkan, bizlar ham bormoqchimiz, ko'rmoqchimiz Afg'onistonni, hayotini jonli tarzda deb. O'shaning uchun inshaalloh mana tezlikda mana shu boshliqlarimiz shu haqida ham o'tirib shu narsani ham hal qilishsa, u yoqdagi birodarlarimiz ham bizlarga kelishsa, biz ham ularga borsak, inshaalloh bir-birimizni ko'rib jonli tarzda ko'rishsak. Juda ham istagimiz shu. Suv masalalari nima bo'ldi, Gulmuhammad? Suv masalasi mana tinchlik, suv ko'p inshaalloh. Mana hozir ham endi avvalgidan ko'ra suv ancha ko'paydi. Mana shu yerda avval juda sayozlik bo'lib turgandi, mana hozir sayozlik yo'qolib qoldi. Sayozlik unaqa yo'q, juda ham suv ko'p. Inshaalloh bu yil juda ham suv ko'p bo'ladi. Uy sotib olsa necha pul bo'ladi? U nimasiga qarabdi, do'stim. Endi har joy farq qiladi. Masalan,
shaharni ichroq bo'lsa, shaharni ichida bo'lsa qimmatroq. Shahardan sal tashqarida bo'lsa arzonroq. Ana shunaqa joyga qarab bu yerda uyning nimasi bor. Salomu alaykum. Zo'rmisiz? Alhamdulillah aziz, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi do'stim? Do'stim, men avvalam aytdim, mana hozir men komentariyalarni o'qib turibman. Bir xillarini, bir xillarini ham mana inshaalloh tezlikda uni mana shu telefonni nima qilsam albatta ularga alohida o'qib javob beraman, javob qaytaraman. Salbiy fikrlar yo'q. Xudoga shukur. Men bir ko'rsatuvimda aytgan edim, mana shu meni podpischilarim sifatli, hammasi sifatli odamlar. Oq qorani taniydigan, undan tashqari qaysida yaxshi bo'ladi, qaysida yomon bo'ladi, hammasini bilguvchi odamlar. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Nimaki sifatli podpischilarga egaman. Xo'p, do'stlar, siz judayam yaxshi insonsiz. Alloh sizdan rozi bo'lsin, Davron. Sizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Bir-birimizni mana shunday qadrlasak, mana do'stlar, men hali bitta video tayyorlab qo'ydim. Albatta sizni e'tiboringizga havola qilaman. Shu bir-birimizni qadrlash bo'yicha inson baribir ketyapti bu dunyodan. Mana ko'plab insonlar, yaqin yaqin insonlarimizdan ajralyapmiz. Bu dunyo baribir ketamiz. Albatta bu dunyo hamma ketguvchi mehmonmiz. Lekin shuni unutmaylik do'stlar. Bu dunyo o'tguvchi, hattoki bir poy kalishni ham bir poy kavushni biz olib keta olmaymiz. O'shaning uchun bildikki, bu dunyo hech narsa emas, hech narsaga bitta chivinni qanotiga ham arzimaydi bu dunyo. O'shaning uchun do'stlar, bir-birimizni qadrimizga yetaylik, bir-birimizni qadrlaylik. Musulmon musulmonni birodardir. U yoqdagi musulmon qiynalsa biz qiynalamiz. Bizlar qiynalsak ular qiynalsin. Men kommentariyalarni o'qib ko'raman. Salbiy fikrdagi odamlar yo'q. Hammasi masalan bir qiyinchilikda turgan odamlar bo'lsa, o'shalarni juda ham ishlari kuyib, ularga qanday yordam bersak bo'ladi degan ma'noda kommentariyalar yozishadi. Iloji bo'lsa hammasi yordam beradi bularni. Lekin iloji yo'q, bir qiyinchilik hozirgi kunda mana o'shaning uchun ko'plab do'stlarimiz shundek yozishadiki, biz yordam bersak, mana qiyinchilikda yurgan odamlar bor, qanday qilsak deydi. Shuning uchun qanday bo'lsa ham bizni qayg'urayotgan odamlar bor. Musulmon musulmonni albatta qayg'uradi. Alloh agar bir-birimizni ehtirom qilib bir-birimizni qayg'ursak, Alloh albatta u boshqa masalan sizlar bizlarga kuyinsangiz, Alloh sizlarni albatta yaxshi ko'radi. Bir musulmonni bir musulmon yaxshi ko'rsa, unga yaxshi ehtirom qilsa, Alloh uni izzatlaydi. O'sha bir musulmonni izzatlaysa, Alloh taolo uni albatta izzatlaydi. O'shaning uchun do'stlar, bir-birimizni qadrlaylik. Mendan ham sav xato bo'lishi mumkin. Xatoliklar, gaplarimda ham xatolik bo'lishi mumkin. Inson xatodan xoli emas. Har paytda ham xatolik gaplar bo'lishi mumkin. Namozda ham xatolik bo'lishi mumkin. Ba'zi bir gaplarimda xatolik bo'lsa, ular albatta sizlardan uzr so'rayman. Do'stlar aytishadi, Gulmuhammad aka, bir gapni juda ham bir takror aytasiz, takrorlayverasiz degan nimada aytadi. Endi do'stlar, endi bir lahcha odamda to'xtab turmaydi. Masalan, bu yerda nima qiladigan bo'lsa, turkmancha ko'proq gapirishadi. O'sha paytda odam shu lahja turkmanchaga ketib qoladida. Keyin ba'zi bir gaplar bor, o'sha paytda aytishga odam tilim bormay turadi. Keyin qaytadan boshqa bir o'sha avvalgi aytgan gapni qaytarib qo'yganini o'zim ham bilmay qolaman. O'shaning uchun do'stlar, bu bo'yicha uzrimni qabul qilasizlar degan umiddamiz. Odam mabodo masalan o'zbekcha hamisha har doim o'zbekcha gapirib yursak, albatta xatolik bo'lish, endi o'shanda ham xatolik bo'lishi mumkin. Lekin turkmancha gapirib gapirib masalan birdaniga o'zbekcha gapirsa turkmanchaga ketib qolishi mumkin. Yo bir aytadigan gapingni o'sha paytda topmay turishing mumkin. O'sha paytda turkmanchaga nima qilib oldingi gapni gapirib qo'yishim mumkin. O'shanda takroriy bo'ladi. Mana hozir ham
bir gap bo'ladi yo bo'lishi mumkin degan gapni men takrorlab o'tirganimni o'zim bilib turman. Do'stlar, bu uzrimni qabul qilasizlar degan umiddaman. Nimaki odam ba'zi bir holatlarda mana shu aytadigan gapni bilmay qolish mumkin. Keyin masalan aytmoqchi bo'lgan gapni masalan o'zbekchada keltirib shuni ayta olmayman. O'sha paytda keyin oldingi gapni takrorlab qo'yaman. Qisqa va lo'nda javob bering. Xo'p, o'zbekim. Ayting, men kommentariyani o'qimay qoldim. Albatta kommentariyalarni yana bir bora qaytardim. Albatta o'qib sizlarga javob beraman. Afg'onistonda istopis qizmikin nima ekan? Men bilmaydim mana bu bitta do'stimiz nima degan yozganini. Qanday? Siz turkman bo'la turib o'zbekchani shu darajada gapirasiz, men qoyil qolaman. Alloh rozi bo'lsin. Endi do'stim, bu yerda mana shu lahja turkmanning ichida kezib turib birdaniga o'zbekcha gapirsa odam bir xil gaplarni topa olmay qolaman. O'shanda takroriy gap bo'lib qoladi. O'sha men aslan o'zbekchada nima deyilsinib o'sha paytda endi bir gapirayotgan paytda bilmay qolamanda. O'shaning uchun ko'proq gaplarim topa olmay qolaman. Ish topish qanday demoqchi edim. Ish topish, xudoga shukur, ish bo'lib turibdi. Endi bizda umumiy ish darajasi masalan oylik maoshimiz 7000 afg'oni, 8000 afg'oni. Bu bo'ladi 100 dollar degan nimada. Endi bir xillari bor, ko'proq maosh oladigan 12 ming afg'oni bor, 15 ming afg'oni oladigan bor. U ishga qarabda, ish bor, ishlagan odamga ish bor, qayerda bo'lsam ish topiladi. Bir xil joylarda ish topilmasligi mumkin-da bir. Ya masalan, bir atrofroq bo'lsa, shaharlarni atroflarida ish bor. Masalan, shahardan uzoq joylar bo'lishi mumkin, u yerda ish topilmasligi mumkin. Qalaysiz siz do'stim? Shunaqa do'stlar, juda ham mana ko'p gapirib yubordim. Albatta 100 dollar oladi. Uchlar 100 dollar. Ha, shunaqa do'stim. Albatta. Men to'ylaringizni ko'p kuzataman. Shu dasturxonni ha. Yana mana bu yerda bir do'stimiz aytdi. Aziz do'stlar, dasturxon ustida nimaga odamlar bosib o'tadi? Bu katta gunohku deb mana shuni aytmoqchiman do'stlar. Albatta bir narsani aytsam xafa bo'lmanglar. Albatta xafa bo'lishlaringda bu insonning tanasi yo oyoq bilan bosib o'tdi, bu yerga urish hisoblanmaydi. Endi har kim har qanaqa fikrlash mumkin. Bir narsani salcha yerdan bir katta gap qilishi mumkin-da, bir ozgina kichik gapni katta qilib, katta ettirib aytish ham mumkin. U soch dasturxonni bosgan bilan u qaysi nima bo'lmaydi, lekin dasturxonga behurmatlik bo'lishi mumkin, lekin majburiy holatlarda bosiladi. Biz ham uni nima, masalan, to'ylarimiz bor, u nimaga ega emas-da, u sharoitga ega emas. Odamlar qiyinchilik, bu yerda bir sochoqni yozib, u yoqdan u yoqqa o'tish kerak. Yo bunaqa ustol, bunaqa narsalar yo'qda bizda. Shunaqa yerga yozilib o'tiladi, yerda keyin u yoqqa bu yoqqa o'tish mumkin bo'lib qoladi. O'sha paytda sochoqni dasturxon ustidan bosilib o'tiladi, bir qiyinchilik, bir imkonsiz darajasida bo'lganligi uchun bir u nima bo'lmaydi. Shuni aytib o'tishim kerak do'stlar, sochoqni bosgan bilan unday bir dasturxonni bosgan bilan behurmatlik bo'lishi mumkin, lekin u darajada gunoh bo'lmaydi. Masalan, agar gunoh bo'ladigan bo'lsa, men bir xil yerlarni ko'raman. Albatta mana shu to'ylar bo'ladimi, o'sha dasturxon ustida aroqlar ham turibdi. U shu nihoyatda bir gunoh. U aroq turibdi, ularga ahamiyat berishmaydimikin do'stlar? Mana shu o'shalarni ham ko'rishadi-ku. Mana shu aroq dasturxon ustida aroq turibdi. Ularni ham ko'rishda kerak-ku. O'shaning uchun do'stlar,
bu dasturxona üstidan bosib o'tib, biz majburiy holatda bosib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Bir majburiy holat bo'ladi yo u yoqda bizni ko'rasiz, bir imkonsiz darajasida to'ylar bo'ladi. Sochog'im yerga yozilib qo'yiladi. O'shaning uchun imkon bo'lmay qolishi mumkin. Keyin masalan imkon darajasida aroqdan-ku harom emas-ku, bir aroq-ku dinimizda harom qilingan butkul. O'shani ham sochog'ini ustiga qo'yib o'tirishadi-ku. Men ko'p ko'raman-da. O'shalarga ham aytisharmikin o'sha gunoh buni sochog'ini dasturxon ustida qo'ymanglar deb. Do'stlar, men buni nimaga aytdim? Endi bir xil do'stlar dasturxonni ustidan bosin, dasturxon bir sharoit qiyin joylarda nima qiladi? Bilamiz dasturxonga behurmatlik bo'ladi nima qilish. Lekin biz sochog'ni dasturxon ustida bir qiyinchilik bo'lgan, masalan, nima deydi? Bir imkonsiz bo'lgan paytda bosilib o'tiladi. Bu yerda ham sochog'ni ustida yurishmaydi. Dasturxon ustida yurishmaydi, uni bilishadi hamma ham. Masalan, to'ylarda goh paytda shunaqa bo'lib qoladi-da. Bo'lmasa biz uyda sochog'ni ustida yurmaymiz, dasturxon ustida yurmaymiz. Behurmatligini bilamiz. Lekin do'stlar, mana shu nima deydi? Shu aroq quyib o'tirgan odamlar ham bor-ku sochog'ni ustida. O sochoq dindeku aroq nihoyatda bir gunoh hisoblanadi. Nihoyatda bir gunoh. O dinimizda harom qilingan. O'shani ham sochog'ini ustiga qo'yib ichib o'tirishadilar. U nihoyatda behurmatlik emasmi? Do'stlar, ming bora uzr, agar meni gaplarimdan qattiq olgan bo'lsanglar, uzr kechirasizlar degan umiddamiz. Menda nimaga aytdim? Mana shu bir xil do'stlarimiz juda ham ko'p yozishyaptida. Bular katta gunoh qilib qo'yishdi. Bu hattoki hayvonlar degan yozuvini ham ko'rdimda, hayvonlar degan. O'shaning uchun do'stlar, qaysi mendan bir xatolik gaplar o'tgan bo'lsa ming bora uzr. O'zbekiston haqida fikringiz qanday? O'zbekiston haqida fikrim yaxshi, nimaga yomon? O'zbek xalqi musulmon, o'zi ham sunniy mazhabida e'tiqod qiladi. O'zbek birodarlarimiz hammasi bir yaxshi odamlar, bular mehribon, yaxshi odamlar hisoblanadi hammasi ham. Hammasidan zarurat nima? Sunniy mazhab. Musulmonlarni eng a'lo darajasidagi xalq sunniy mazhablar. O'shaning uchun O'zbekistonda hammasi sunniy mazhab. Biz ham sunniymiz. O'zbekistondagi odamlar mehribon. Men u yerga bordim va 2 kuncha turdim O'zbekistonda. Juda ham bir odamlari yaxshi. Hattoki men o'sha dadamni o'sha doktorga olib bordim. O'sha yerda ismlarini aytib o'tirishim shart emas. Bitta odam o'sha yerda oldimdan chiqib juda bir katta yordam berdi. Bundan bir 2 yilmi 3 yil oldin edi. O'sha odam hattoki doktorga olib borib dadamni u yoqqa bu yoqqa ko'tarishib mehmon qilib yaxshi tarzda bizni Afg'onistonga o'tkazib yubordi. Alloh rozi bo'lsin, u odamni qilgan ishini hech qachon unutmayman. Nimaki dadam ham juda xursand bo'lib ketdi o'sha odamdan, duo qildilar. Shunday bir yaxshi odamlar bor. Yaxshi odamlar. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Sizdan ham rozi bo'lsin. Inshaalloh do'stlar, hammasidan zarurat bir-birimizni qadrlaylik. Meni gaplarimdan qaysi bir ko'nglingizga olgan bo'lsangiz, ular yo'q ko'nglingizga katta qattiq olgan bo'lsangizlar, meni kechiringlar. Gaplarimda xatolik bor deb aytdim sizga. Bitta savol bor edi. Sizlarda Taliban hukumati nimaga suvga tushmaydi, nima? Yo, kim aytadi unaqa deb? Unaqa emas. Do'stlar, bir narsani aytib o'tirishim kerak. Shu siyosat bo'yicha shu narsalarni men umuman gapirmayman desam ham, ba'zi bir holatlarda shu siyosat qurib ketsin odam, yana odam u yoqqa bu yoqqa bir tosh assang, yo uni ustiga borib tushsa ham shu siyosatga borib tushadi, bu yoqqa tushsa ham siyosatni ustiga borib tushadi.
Dostum, xulosa şu siyaset bu işe men malumat vermeyeyim, ana malumat ki iyi mi imas ben. O yüzden için buna kadar sallardan keçelik. Başka mevzular var mesela. Qanday u yerdagi ob-havo sizlarda qanday hozirgi paytda mana bu haqida, undan keyin to'ylar qanaqa bo'ladi u yoqda Qozog'istonda, Qirg'izistonda, O'zbekiston to'ylariga ku bo'lgancha ko'rib turaman to'ylarni, videolarni bor million marta yozdim. Shaxsot Tursun, nimani yozdingiz? Men ming bor uzr, sizni shu yozgan narsangizni o'qimay qoldim. Men fikrim boshqa, mana shu nimalar kommentariyalarni aytdim-ku, birozdan keyin inshaalloh hammasiga albatta javob beraman. Qisqa javob bering. Bering ko'p. Hop. Nima uchun kanalni nomi Turkman Yarik? Do'stim, men kanalni nomini Turkman Yarik qo'yganimda bitta do'stimiz mana shu Turkman oldinda Turkmen yo millatchilikka emas. Türkmen yarini mana bir yerde bitti, bir iki yıl oldin bitti bola yo'qolgandi, ismlari Abdurov edi. O'sha paytda keyin bitti mana Facebook'da oddiy sahifa ochgandik. Türkmen yari, Türkmen yarini qo'ysan, Türkmen degan yazuvda insonlar ko'p like bosib kelishi mumkin, bir nima bo'lsa deb. O'shaning uchun oldinda bir shunaqa so'z bo'lsa, yo inglizcha bo'ladimi yo boshqa bir so'zcha so'z bo'ladimi, o'sha so'zga tez-tez chiqib qoladi o'sha so'z. Qayerda bo'lsa ham tez-tez chiqib qoladi. Masalan, bitta yo turkman yo o'zbek deb yozsa, o'sha so'z tez topilib qoladi. Shuning uchun like olishi mumkin, ko'plab podpis yig'ishimiz mumkin degan ma'noda qo'ydik. Men millatchilikni yo unaqa nimani qo'ymagandim. Keyin o'sha nom bilan ketdik. Keyin Facebook'da ve YouTube'ga bana 2 yilcha bo'ldi YouTube'ga chiqqanimga. YouTube'ni ochmasdim o paytda. Keyin shunday bo'lib qo'yilib qoldi. Hozir ham almashtirmoqchiman. Endi buni Yari TV deb qo'ymoqchimiz. Yari TV, ya'ni Yari degani bu yordamchi degan ma'noda. Sizlar biz Yari deymiz-da. Sizlarda bo'lsa Yari deyishadi-da. Yari o'zbekchada endi bizda Y, keyin u harfi sizlarda yo or, bu yor sizlarda yor bo'ladi. Bizda bo'lsa y, undan keyin e, or harflari ya yor bo'lib hisoblanadi inglizchada. Shuning uchun yari yor degan ma'noni bildiradi, ko'makchi va yordamchi degan ma'noni, ansor degan ma'noni bildiradi. YouTube'dan daromad olasizmi? YouTube'dan dostum daromadim nol desa ham bo'ladi, daromad yo'qda. Nimaki mana shu nima deydi, sanksiya deydilimi, mana shu Rusiya, men videolarimni podpischiklarim O'zbekistonu 90% O'zbekistonu, keyin mana Turkmaniston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, Rusiya taraflarida do'stlar, musofirdagi do'stlarimiz ko'rishadi. O'sha uchun o'sha YouTube'ni mana shu Rossiya Ukrainaga bostirib borganim uchunmi bilmadim, shunaqa bo'lib ular YouTube'ni daromadini qaytarib qo'ygan. O'sha uchun daromad menga nol, daromad tushmaydi. Ba'zi bir do'stlarimiz Turkiyadan bo'ladi, Amerikadan ko'ruvchi do'stlarimizga endi nima deydi, daromad tushishi mumkin o'sha yerlardan. Bo'lmasa menga daromad yo'q. Avval bor edi, daromad juda yaxshi bo'ldi oldingi oylarda. Juda ham bir yaxshi daromad keldi. O'sha paytda birozgina pul chiqarib oldik. Buni ukamni to'yiga xarajat qildim o'sha paytda. Mana shunaqa do'stlar. Xo'p. Endi kommentariyalarni ko'pchilikni o'qiy olmadim. Qanday sizga yordam bersak bo'ladi? Do'stim, Alloh rozi bo'lsin, qaysini emas. Endi men shu reklama berib yordam bersanglar, shu nimada juda yaxshi bo'lardi. Martin Afg'onistonga o'tib odamlar bilan suhbatlashsak bo'ladimi? Albatta, nimaga bo'lmaydi? O'zi nima ish qilasiz? O'zi o'qituvchiman.
100 katta pul mu? 100 dolar. Judayam katta pul bizde. Katta pul. Salam aleyküm. Aleyküm assalam. Hammasi yaxshi bo'ladi. İnşallah, inşallah. Dostum, agar endi nima deydi? Barbaram u yerdagi dostlarımız mana aytishdi biroz oldin reklama bersak qo'rqadilar deb. Ana shu masalada qiyinda. Bo'lmasa-ku reklama olmay ishlaydigan blogger bo'lmasa kerak deyman. Nimaki mana shu reklamasiz nima bir ozgina daromad bo'lsa ham yaxshi-da. Daromad bo'lsa, masalan, mana hozir menga umuman daromad kelmaydi. Bir daromad bo'lsa bizga ham juda yaxshi bo'lardi. O'shaning uchun do'stlar, sizlardan yana ham bir bora iltimos qilib qolardik. Qaysi bir turmin yerni o'zgartirmang. Do'stlar, albatta men shu turman yani endi do'stlar shu nom bilan tanilmaydi, lekin mana Alloh bor, agar bir millatchilik o'rtaga qo'yib men bu nomni qo'yganim yo'q-da, shunday bir yo inglizcha ham qo'yishi mumkin, bir nom bir şey tez chiqib qoladigan nomda, masalan o'zbek degan bir nomni ham tez chiqib qolishi uchun o'sha bitta yo o'zbek deb yozishlari mumkin, bitta kimdir yo turkman deb yozishlari mumkin. O'sha paytda ya Turkish degan, o'sha Turkish degan yozuvda ham turkmancha chiqib qolishi mumkin. O'shaning uchun avvalda FatPC nima qilish uchun Facebook'da shunday qilgandik. Keyin do'stlarimizdan bittasi shuni ham shu nom bilan olib ketaver deb YouTube'ni o'sha nomga tiklab qo'ydik. Mana shu nom bilan ketib o'tiribmiz. Endi yordamchi degan nimada ya o'zgartiraman deb o'tiribman. Hammalaringizdan do'stlar yana ham bir bora rahmat aytaman. Gaplarimda xatolik bo'lsa uzr, hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Albatta kommentariyalarni bir bir o'qib javob berishga harakat qilaman. Mana shu xulosa daryoni ko'rsating deb bitta do'stimiz iltimos qilgandi. Mana shu daryoni mana suv juda yaxshi, ko'p. Bu hozir bunday bo'lsa inshaalloh yoz oylarida deyim juda ko'p bo'ladi. Mana boshliqlarimiz aytdi-ku, daryoda hech kim suv tanqisligiga yo'l qo'ymaydi. Albatta Alloh tarafdan hammasi ham. Alloh inshaalloh suvni ko'paytirsin. Suv albatta yetib boradi hamma yerga. O'rtamizda har xil dushmanlar bo'lishi mumkin, bir-birimizni ajratmoqchi bo'lgan. Ulardan Allohni o'zi saqlasin. Hozirgi kunda fitna zamoni bu. Fitna zamondan Allohni o'zi saqlasin. Fitnadan omonda qolaylik do'stlar. Har xil do'stlarni gapiga ishonib, bir-birimizni, millatlarimizni qoralamaylik. Hammamiz bir musulmonmiz, bir musulmondagi, bir mazhabdagi insonlarmiz. Sunniy mazhabidagi imom Abu Hanifa mazhabidamiz. O'shaning uchun bir-birimizni qadrlaylik. Bu har xil dushmanlarning gapiga kirmaylik. Hammamiz bir do'stmiz, bir odammiz, bir birodarmiz. O'shaning uchun do'stlar, bir-birimizni qadrlaylik. Hammalaringizni Alloh pokka topshiramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Oilalaringizga tinchlik, barakot bersin Alloh taolo. Yana sog'lik omonlikda ko'rishishlikni Allohning o'zi nasib ro'z aylasin. Salomat bo'ling.